Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Stansiya va past stansiyalarning elektr qismi fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Ma'ruza mashg'ulotining mavzusi elektr yuklamalar, ularni hisoblash. Reja. Birinchisi, qishloq xo'jaligi, ishlab chiqarish korxonalari, xo'jaliklarning va boshqa iste'molchilarning elektr yuklamalari. Ikkinchisi, yuklama grafiklari, ularning turlari va qurish. Tayanch ibora va tushunchalar. Elektr yuklama, transformator, liniya, elektr tizim, cho'lg'am, elektr stansiya, anker, apora, quvvat, kategoriya va iste'molchi. Mavzuga oid adabiyotlar. Birinchisi, Rashkova, Kazulin. Elektr stansiya va past stansiyalarning elektr asbob uskunalari. Toshkent, o'qituvchi. Nashriyoti 86 yilda ruscha nashrdan tarjima qilingan. Ikkinchisi, Vasiliev. Elektrichskiy chas, stansiya i past stansiya. Izdatelstvo Energiya 86 yilga chiqarilgan. Uchinchisi, Niklipayev. Elektrichskiy chas, stansiya i past stansiya. Spravochniy posoviy dlya diplomnogo i kursovogo proyektirovaniya. Energiya izdat 86 yilda chiqarilgan. Törtinchisi, avtomatika elektroenergetikiy sistem, uchebniy posoviy dlya vuzov. Va beshinchisi, shu keltirilgan saytlar, internetdagi saytlar asosida xorijda chop etilgan adabiyotlar ro'yxati. Aziz talabalar, biz yuqoriga keltirilgan qishloq xo'jaligi ishlab chiqarish korxonalari xo'jaliklarining va boshqa iste'molchilarning elektr yuklamalari haqida ma'lumot berishni boshlaymiz. Qishloq joylari va suv xo'jalik obyektlarini elektrlashtirish 1953 yilda markazlashgan. Elektr tizimlarga ulanish bilan yanada jadallashdi. 1971 yilning oxiriga kelib 90% kolxoz, savxozlar elektr energiyasini markaziy energiya sistemasidan ola boshladi. O'sha paytdagi liniyalar asosan 0.22, 0.38 yoki 0.4, 6, 35 kilovoltdan iborat bo'lgan. Faqat ayrim yirik sanoat va ishlab chiqarish obyektlari, ya'ni o'sha hududlardagina 10.04 kilovoltlik transformator punktlari o'rnatilgan. Elektr tarmoqlardagi yuqori kuchlanish, ya'ni 10 kilovoltni tashkil etgan, unda kuchlanishning yuqori pog'onalari 3 fazali 2 cho'lg'amli transformatorlar orqali amalga oshirilgan. Bunday transformatorlar 110 ga 35, 35 ga 10, 35 ga 6, 10 ga 0.4, 6 va 0.38 kilovolt pog'onali kuchlanishlarga bo'lingan. Kuchlanishning yuqori pog'onasini tanlash iste'molchilar talab etadigan quvvat miqdoriga asosan belgilangan. Bu esa transformator punktlaridagi transformatorning quvvat chegaralanganligidan dalolat beradi. Iste'molchilarning talab etadigan quvvati 1000 kilovolt ampergacha bo'lsa, 35-6 kilovoltli transformator podstansiyasi qurilgan va 6 kilovoltli elektr tarmoqlari ta'minoti vositasida 6-0.4 kilovoltli transformator punktlari ta'minlangan. Transformator punktlaridagi transformatorlarning quvvati esa 25-40 63 va 100 kilovolt ampergacha bo'lgan. Endi keyingi slaydimizga o'tsak, bu slaydimizda
Ana bu formada, yani bu yerde her bir elektrik enerjisi mesela kategorilerde bölünüldü istemolçular. İstemolçular kategorilerde bölündü ki ular her bir işler çıkarış korkunası bölsün, kışla ve su hücreliği adikleri bölsün, ular da mesela kategorilerde bölünür, yani istemol grafikler asosda belgilenedir. Bu slaydımızda 35 10 kilovolt potansiyanı bir çizikli elektrik sxeması verilgen. Biz bilamiz ki, aziz talabalar, yani bir çizikli elektrik sxeması bu asosan, yani boş pasaytiruv potansiyalarının bir çizikli sxeması asosida ko'rsatiladi. Yani bu yerda ko'rib turibmiz ki, transformator, predoxranitel, ya'ni himoya vositalari, yerga ulash, tok transformatorlar, voltmetr, ampermetr va hokazo. Ya'ni bu yerda ana razryadniklar qo'yilgan, ya'ni himoya vositalari. Bunda asosan transformatorlar uchburchak va yulduzcha usulda ulanishi ham ko'rsatib qo'yilgan. Bu chizmadan ko'rinib turibdiki, aziz talabalar, biz bilamiz, ya'ni elektr sxemasini montaj qilish oldidan va uni amalga oshirish loyihasini tuzish asosida oldin biz faqatgina o'sha loyiha asosida bir chiziqli sxemasini quramiz. Ana bu yerda podstansiyani yuqori, ya'ni ko'rinishda berilgan, ya'ni transformator, bu yerda, ya'ni uzatish liniyalari berilgan. Ya'ni uzatish, ya'ni masalan, transformatordan elektr energiya iste'moli kelganda elektr iste'molchigacha bo'lgan masofaviy va unda ketadigan elektr energiyasi, ya'ni bir chiziqli sxemalarda ko'rsatiladi. Odatda machtada 35-04 kilovolt podstansiyalar joylashtiriladi. 10-04 kilovolt podstansiyalar odatda ikkala usul bilan quriladi. Oxirgi vaqtlarda aholi yashash punktlari va ta'mirlash ustaxonalari va boshqa ishlab chiqarish korxonalarida temir beton aporalar joylashtiriladi. Podstansiya o'rnatiladigan temir beton aporalarini balandligi shunday bo'lishi kerakki, 6-10 kilovolt tok o'tkazgichlar xavf xatarsiz, ya'ni u yerda balandlikda bo'lishi kerak. Boshi berk podstansiyalarda transformator podstansiyani qoshiga anker apora o'rnatiladi. Bu apora havo liniyadagi, ya'ni simlardagi kuchlanishlarni o'ziga qabul qiladi va undagi kronshteynlarga uzgich o'rnatiladi. Uzgichdan transformatorlarni yuqori kuchlanish izolyatori egilgan simlar bilan bog'lanadi. 6-10-0.38 kilovolt podstansiyani 380-220 volt tomonidan podstansiyani yuqori tomonida maxsus kronshteynlarda joylashgan 3 feeder chiqarilgan. Bu kronshteyndagi izolyatorlar transformatorni ikkinchi cho'lg'ami bilan ulanadi. Izolyatorlarga past kuchlanishli havo liniyalar ulanadi. Faza simlar orasidagi kuchlanish 380 voltni tashkil qiladi va faza va nol simlar oralig'idagi kuchlanishlar 220 volt. Aziz talabalar, biz bilamiz. Odatda, masalan, gidroelektr stansiya bo'lsin, atom elektr stansiyalar, issiqlik elektr stansiyalar bo'lsin va hokazo, ya'ni elektr energiyani, masalan, bizga uzatish bo'yicha elektr energiya sifati, masalan, uni, ya'ni tarqatish yoki taqsimlash to iste'molchiga yetkazguncha ular, ya'ni ana ankerlarda apora, ya'ni temir beton aporalar bilan nima qilinar ekan? Uzatilar ekan. Ya'ni bizda ana oddiy qilib aytganda elektr havo uzatish liniyalarini, ya'ni simlarni, ya'ni aporalar, ya'ni tayanch konstruksiyalar orqali
temir beton ankerlar orqali yana uzatila ekan. Qishloq xo'jaligida maksimal ishlash soati 1 yilda dastlabki paytlarda 1300-1700 soat tashkil qilgan bo'lsa, nasos stansiyalarining qurilish bilan hozirgi paytlarda 3000-4500 soatgacha bo'ladi. Shaharlarda esa va davlat ishlab chiqarish korxonalarida 5000-6000 soatni tashkil qiladi. Yuqorida aytilganidek, ishlab chiqarilgan elektr energiya va iste'mol qilish vaqti bir bo'ladi. Shuning uchun loyihalarda elektr uskunalarni aniqlashda va ularning ishlatish uchun yuklamalarni quvvatini sutka, oy va yil davomida o'zgarib turishini bilishimiz kerak. Yuklamalarni quvvatini o'zgarib turishini faqatgina grafik orqali tasvirlab chiqish mumkin. Aziz talabalar, biz bilamizki, eng kerakli, masalan, elektr energiyani iste'molchiga yetkazish uchun u yerda, masalan, yuklamalar, ya'ni elektr yuklamalari, ya'ni sutka, oy va yil davomida faraz qiling, ishlab chiqarish korxonasi bo'lsin, nasos stansiyasi, iste'molchi va hokazo suv xo'jaligi har bir korxonada, ya'ni har bir yuklama uchun quvvati sutka, oy va yil davomida o'zgarib turishini bilishimiz kerak. Bunda asosan yuklamalar quvvatini grafiklar asosida tasvirlab chiqiladi. Hamma elektr energiyasi iste'mol qiladigan iste'molchilarni energiya bilan ishonchli ta'minot bo'yicha PUE talabi asosida 3 kategoriyaga bo'linadi. Birinchi kategoriya iste'molchilar toifasiga agar ularni ta'minoti buzilishi tufayli odamlarni hayotiga xavf tug'dirsa, xalq xo'jaligiga katta ziyon keltiriladigan elektr uskunalarini buzilishiga olib keladigan murakkab texnologik protsesslar ishdan chiqishiga olib keladigan shahar va qishloq xo'jaliklaridagi katta muhitga ega bo'lgan obyektlar ishdan chiqishiga olib keladigan iste'molchilar kiradi. Ikkinchi kategoriya iste'molchilar toifasiga elektr ta'minoti buzilishi orqali mexanizmlar ishlamasligi tufayli juda ko'p mahsulot ishlab chiqarilmaydi. Ko'p odamlarni ishdan qolishiga olib keladigan iste'molchilar kiradi. 3-chi kategoriya PUE talabi asosida 1-chi va 2-chi kategoriyaga kiritilmagan iste'molchilar kiradi. Aziz talabalar, ana bu yerda 3 kategoriya berilgan, ya'ni 1-chi kategoriya, 2-chi kategoriya, 3-chi kategoriya. Endi biz bilamizki, iste'molchilar 3 kategoriyaga bo'linadigan. Ya'ni iste'molchilar 3 kategoriyaga bo'linishi arafasida, misol 1-chi kategoriya iste'molchilar toifasiga qarab va 2-chi kategoriya ular, masalan, ishlab chiqarish korxonalariga ko'p mahsulot ishlab chiqarilmaydi va 3-chi kategoriyalar 1-chi va 2-chi kategoriyaga kiritilmagan iste'molchilar kiraykan. Avariya kelib chiqish sabablaridan biri o'z vaqtida elektr uskunalarini defektlarini aniqlab sozlanmaganligi va ularni montaj ishlarini olib borayotganda yo'l qo'yilgan xatolar va foydalanish darajasini pastligi. Ko'pincha avariya holat muhitni ta'sirida elektr tizimlarda hosil bo'ladigan yuqori kuchlanishni ta'siridan kelib chiqadi. Elektr ta'minot tizimlaridagi nosozliklar hamda rejalashtirilgan ta'mirlash ishlarini olib borish uchun elektr ta'minlovchi sxema o'chirilgan bo'lishi kerak. Elektr ta'minot tizimlarining ishonchligi shu o'chirilishlarning soni
va davomidan kelib chiqadi. Biz bilamizki, ya'ni avariya holati kelib chiqqan paytida sabablari, ya'ni u yerda birinchi o'sha avariya holati muhitini ta'sirida elektr tizim hosil bo'ladigan yuqori kuchlanishning ta'siridan kelib chiqib, unda birinchi nosozliklar va qay holatda avariya holatlari, ya'ni uskunalarning defektlari aniqlab, ular amalga oshiriladi. Bu slaydimizda ko'rib turibmizki, qishloq joylardagi obyektlar va suv xo'jaligining aksariyat jabhalarida yirik nasos stansiyalardan tashqari yuklamaning ozligi va tarqoq holatda joylashganligi uning o'ziga xos xususiyatlardan hisoblanadi. Shahar joylari va sanoat obyektlarida buning teskarisi bo'lib, katta miqdordagi yuklama qisqa masofaga yetkazib beriladi. Bunda kuchlanish oz miqdorga tushadi. Sarf-xarajatlar kam, foydalanish qulay, elektr energiyasining tannarxi arzon. Biz bilamizki, shahar joylari va sanoat obyektlarida, ya'ni elektr energiyani, ya'ni uzatish, ya'ni bunda masofa, ya'ni yaqin holatda bo'lishi. Ya'ni bunda, masalan, qishloq joylarida har bir podstansiya qurilgan vaqtda, ya'ni u yerda potera, ya'ni yo'qotuv, ya'ni u yerda yo'qotuv masofa uzoqligi sayin, ya'ni elektr energiyaning yo'qotilishi hisoblanadi. Va shahar joylarida esa, shahar zid joylashgan joylarda elektr energiya yo'qotilishi kam bo'ladi va unda, ya'ni u yerda har bir, masalan, shaharda quriladigan podstansiyada, masalan, elektr podstansiya transformatorlar yaqin joyda quriladi. Ta'kidlash joizki, elektr energiyasining qishloq joylariga va suv xo'jalik obyektlariga kirib borishi undan foydalanish salmog'ining ortishiga sabab bo'ldi. Agar 1960-1966 yillarda elektr energiyasini sarfi aholi jon boshiga 1 yilda 100-300 kilovattni yil bo'lgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 1970-1977 yillarda 500 kilovatt yilgacha o'sgan. 2000 yillarning oxiriga kelib, birga odamga, bitta odamga to'g'ri keladigan elektr energiya miqdori 800 ming kilovatt yil bo'lgan. Ya'ni o'sha vaqtda 60-yillar, 70-yillarda har bitta odamga, masalan, ko'rsatkich bo'yicha elektr energiya, ya'ni 5 kilovatt yilgacha o'sgan, 2000-yinchi yillarga kelib oxiriga, ya'ni 800 va 1000 kilovatt yilida, ya'ni elektr energiya iste'moli oshgan. Bu slaydimizga yuklama grafiklari, ularning turlari va ularni qurish. Ana ko'rinib turibdiki, ana bu yerda yuklama grafiklari ko'rsatilgan. Faraz qilaylik, nasos stansiyalari yoki ishlab chiqarish korxonasi yoki o'zimizni oddiy qilib oladigan uyimizdagi, masalan, elektr energiyani iste'mol qilish grafiklari, ya'ni ana shu asosda tuziladi. Ya'ni bu yerda biz yuqorida aytib o'tilgan, ya'ni u yerda, masalan, sutka, oy va yillik iste'mol yuklama grafiklari, ya'ni har bir korxonada, ya'ni ana shu asosda olinadi. Suv va qishloq xo'jalik iste'molchilarini elektr energiyasi bilan ta'minlash
Dastlab 10-35 va 110 kilovolt havlinalar orqali bajariladi. İstemolçilarda kuvveti 100 kilovat geçe bölüb, energiya tizimdan 30-40 kilometr masofada joylashgan bo'lsa, istemolçilar energiya bilan 6 yoki 10 kilovolt havlinalar orqali ta'minlanadi. Agar istemolçilarni quvvati 10.000 kilovat geçe bölüb, 100-150 kilometr uzoqlikda joylashgan istemolçilar kuchlanishi 35 yoki 110 kilovolt havlinalari orqali ta'minlanadi. Bu yerda ko'rinib turibdiki, past stansiya, ya'ni 35-10 kilovoltli, ya'ni grafik asosida ko'rsatilgan. Ya'ni bu yerda xo'jalik elektr ta'minotini ishonchliligi grafik asosida ta'mirlash uchun ajratilgan vaqt hisobida iste'molchilarga uzatilgan energiyani kamayishiga bog'liq. Statistika boshqarmasining ma'lumotiga qarab, xo'jaliklarga uzatilmagan energiyani 50% keltirilgan sabablarga bog'liq. Elektr ta'minot tarmoqlarini ta'mirlash grafikini 1-chi va 2-chi toifa iste'molchilarini grafiki bilan moslashtirilsa, energiya bilan ta'minlanmay qolgan vaqti ham keskin kamayadi. Bunda ham ana ko'rinib turibdiki, ya'ni ham tarqatish liniyalari, ham iste'molchi liniyalari, ya'ni bu yerda past stansiyalardan faraz qilaylik, ana o'zimizda oddiy qilib past stansiyalar bor. 220 ga 110, ya'ni bu past stansiyalar, ya'ni har bir kichik-kichik past stansiyalarga bo'linib, ya'ni tarqatish, ya'ni fiderlar yordamida elektr energiyani iste'molchilarga tarqatib beradi. Bu formulamiz ko'rinib turibdiki, ya'ni maksimal yuklanadigan foydalanish vaqti quyidagi formula vositasida topilishi mumkin. T barobar A taqsim P maksimum. Ya'ni bu yerda A vaqt oralig'ida iste'mol qilingan energiya sutka, oy va yillarda, ya'ni hisoblanadi. P maksimum, ya'ni quvvat maksimumi iste'molchilarning eng katta iste'mol qilingan quvvati kilovat, ya'ni o'lchov birligi kilovatlarda o'lchanadi. Bunda transformatorlarning parallel ishlashi ko'rsatilgan, ya'ni manba, ABC liniyalar va transformatorlar, ya'ni parallel ishlaganda, ya'ni iste'molchiga bir xil, ya'ni uzatib berish. Faraz qilaylik, ishlab chiqarish korxonalari nasos stansiyalarida, ya'ni birinchi kategoriyalarga kiradi u, ya'ni u yerda ikkita transformator o'rnatiladi. Chunki u avariya holati bo'lishi mumkin. Nosozliklar vaqtida, ya'ni ikkinchi transformator elektr energiyani uzluksiz ta'minlab berishi kerak. Ana bu chizmamiz, masalan, rasmimizda ko'rinib turibdiki, ya'ni transformatorning ko'rinishi, ya'ni transformatorlarimiz bir necha turga bo'linadi. Ya'ni tok transformatori, o'lchov transformatori, payvandlash transformatori, kuch transformatori va avto transformatorlar bilan, ya'ni o'sha elektr energiyani uzatish va taqsimlash bo'yicha xizmat qiladi. Bunda qishloq joylarida maksimal yuklamadan foydalanish vaqti turli sabablarga bog'liq. Masalan, ishchi, mavsumiy, moshinaning mavsumiy fasli ishlashi, oyning, haftaning, kunning ma'lum soatlarda yoki doimiy ravishda tarmoqdan elektr energiyasini iste'mol qilish.
Misol qilib aytganda, qishloq joylarda elektr energiyani maksimal yuklama, masalan, qish bo'ladi yoki yoz oylari va hokazo, ana bu yerda, ya'ni mavsumiy olingan, ya'ni elektr energiyani iste'mol qilish, ya'ni bu elektr iste'mol qilish, ya'ni har bir soat, oylarda, hafta va yillik grafiklar orqali aytilgan. Oyning, haftaning va kunning ma'lum muddatlarida ishlatiluvchi elektr qurilmalarining maksimal yuklamadan foydalanish vaqti 3000-5000 soatga teng deb qabul qilingan. Bunday obyektlarga maxsus dasturli boshqaruv tizimi, avtomatik boshqariladigan korxonalarning uskunalari, ko'cha yoritgichlari, ichimlik suv quduqlari, ozuqa tayyorlash va shunga o'xshash texnologik ishlab chiqarish qurilmalari misol bo'ladi. Elektr tarmoqlarini yangidan loyihalash, qayta qurish, butkul ta'minlash paytida ushbu ma'lumotlar muhim. Doimiy ravishda tarmoqdan elektr energiyasi oladigan qurilmalarning maksimal yuklamadan foydalanish vaqti 5000-8760 soatga teng. Bunday uskunalar yil davomida yoki yilning aksariyat qismida elektr energiyasini tarmoqdan iste'mol qiladi. Bularga pasaytiruvchi iste'mol transformatorlar, doimiy foydalanishda bo'luvchi sovutgichlar, isitgichlar, kundalik ishchi qurilmalar, ishlab chiqarish obyektlaridagi dastgohlar, umuman olganda birinchi va ikkinchi kategoriyali iste'molchilar kiritish mumkin. Elektr energiyasi iste'molchisining qanday miqdorda maksimal yuklamadan foydalanayotganligi bilish uchun elektr energiyasini sutkalik, oylik, fasli, mavsumiy va yillik elektr iste'mol grafiklari tuziladi. Yuklama grafiklari ishchi mashinalar, uskunalar yoki iste'molchilarning sutka davomida o'zgarib turuvchi elektr energiyasi iste'mol miqdorini aniq baholash imkonini beradi. Biz bilamizki, aziz talabalar, nasos stansiyalari, ya'ni u yerda 12 ta agregat ishlab turish natijasida, ya'ni mavsumiy, ya'ni har biri 6 ta, ya'ni mavsum, masalan, yozda 12 tasi ishlasa, o'sha kuzda kelib yoki qishda, ya'ni rezerv holatda, ya'ni 6 tasi ishlab turadi, 6 tasi ya'ni remont va ya'ni uni o'sha elektr energiyasini, ya'ni ishlab chiqarish korxonasiga, masalan, elektr energiyani, ya'ni suv va boshqa nimalarni elektr, ya'ni elektr bilan ta'minlash to'xtatib qo'yiladi. Aziz talabalar, biz yuqoriga keltirilgan mavzumiz doirasida, ya'ni nazorat savollari bilan murojaat qilamiz. Iste'molchilar necha kategoriyalarga bo'linadi? Ikkinchisi, yuklama grafiklari necha xil bo'ladi? Uchinchisi, qishloq va suv xo'jalik obyektlarida mavsumiy maksimal yuklama vaqti necha soat atrofida bo'ladi? To'rtinchisi, maksimal yuklama nima? Beshinchisi, iste'molchi va tarqatuvchi liniyalarni izohlab bering. E'tiboringiz uchun rahmat.